Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doim gidey. O'zining sizga yoqadigan eng kerakli ma'lumotlari ila siz sevgan ardog'ingizdagi g'inal turfa olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga dunyo tanigan mashhur aktyor va aktrisalarning shu sohada qachon faoliyat boshlagani bilan bog'liq bo'lgan bir-birini umuman takrorlamaydigan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Moskva shahrida va Moskva oblastida yashayotgan hamyurtlarimiz uchun hujjat muammolarini hal qilishda o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. Bizda rasmiy registratsiya va uni uzaytirish, shuningdek, chegara xizmatlari mavjud. Registratsiyani bazadan tekshirganda original chiqishiga 100% kafolat beramiz. Tayyor bo'lgan registratsiyani esa siz yashayotgan metro bekatigacha bepul yetkazib beramiz. Ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlarga murojaat qiling. Yilning 30-aprel kuni Amerikaning New Jersey shtati tarkibidagi Ocean okrugida Point Pleasant shahrida dunyoga kelgan Kirsten Dunstni yaxshi taniysiz. O'rgimchak odam filmi orqali barchani qalbidan chuqur joy egallab ulgurgan Kirsten Dunst aslida kino olamiga 7 yoshlik paytida qadam qo'ygan bo'lib, uning ilk filmi bu 1989-yilda ekran yuzini ko'rgan New Yorkcha tarix kinokartinasi hisoblanar ekan. 2011-yilda jahonga mashhur Kan kinofestivalida Yovuzlik muhri filmidagi roli uchun eng yaxshi ayol aktrisa nomiga ega bo'lgan Kirsten Dunstga Oscar mukofotini olishda ham kattadan katta omadlar tilab, keyingi faktga o'tamiz. Kristen Stewart 1990-yilning 9-aprel kuni Kaliforniya shtatining Los Angeles shahrida prodyuser John Stewart oilasida tug'ilgan bo'lib, uning yoshligini aslida Gollivudda o'tgan desak hech ham mubolag'a bo'lmaydi bizningcha. Kristen Stewartni juda ko'pchilik Sumerki filmi orqali juda yaxshi biladi. Sababi uni kino olamiga mashhur qilgan roli bu, o'sha Sumerki filmidagi Bella Swan roli sanaladi. Aniq faktlarga ko'ra aktrisa Gollivuddagi, aniqrog'i kinodagi o'z faoliyatini eslab qolarsiz 9 yoshligida, ya'ni 1990-yilda jahon kino ixlosmandlariga taqdim qilingan Suv parisining bolasi filmidagi rolidan boshlagan ekan. Gollivudning yoqimtoylaridan va erkatoylaridan sanalgan Leonardo DiCaprio yaxshi bilasiz, 1974-yilning 11-noyabr kuni Los Angeles shahrida tavallud topgan. Kino olamida aniqroq aytadigan bo'lsak, dunyo bo'ylab o'zining milliarddan ortiq muxlislarga ega bo'lgan Leonardo DiCaprioni bu ham sir emas. Yer sayyorasiga mashhur qilgan film bu 1997-yilda James Cameron tomonidan suratga olingan Titanic kinokartinasi hisoblanadi. Shu yildan keyingi filmlarining qariyb barchasi kassabob hisoblangan Leonardo DiCaprio kinodagi o'z faoliyatini 14 yoshligida Rosanna filmida sinfdosh Darlin rolidan boshlagan ekan. Tabiatning eng faol himoyachilaridan biri sanalgan Leonardo DiCaprio bugungi kunda bir necha yirik shu sohadagi kompaniyalarda ham faoliyat olib borayotganini eslatgan holda navbatdagi ma'lumotga yuzlanamiz. 1981-yilning 9-iyun kuni shifokor oilasida tavallud topgan Natali Portmanni Quddus shahrida tug'ilganini bilmasangiz kerak. Tug'ilganda ismi Natali Hershlag bo'lgan Natali Portman hozirgi kunga qadar umumiy sonlarda 49 ta filmda katta kichik rollar ijro qilib ulgurgan. Mazkur aktrisani esa dunyoga tanitgan kishi bu so'zsiz mashhur rejissyor Luc Besson hisoblanadi. Sababi aynan Luc Besson Natali Portmanni kino olamidagi birinchi rolni ijro etishida bosh-qosh bo'lgan. Aniq aytadigan bo'lsak, Luc Besson Natali Portmanni Leon kinokartinasida bosh qahramonlardan biri Matilda roliga taklif qiladi. Bu rol esa 13 yoshga endi qadam qo'ygan qizaloqni Gollivud olamida yulduz bo'lib porlashiga sabab bo'ladi. O'zini kinodagi roli uchun o'zgartirish xususiyatiga ega bo'lgan aktyorlar qatorida turadigan Christian Bale nomi barcha kino muxlislari orasida juda mashhur, bu sir emas. 1974-yilning 30-yanvar kuni Buyuk Britaniyada tavallud topgan Christian Bale 2011-yilda Urushning gullari filmidagi roli uchun Oscar mukofotiga ham sazovor bo'lgan.
ushbu aktyor, agar bilmasangiz aytamiz, siz u bizga yoshligimizdan tanish bo'lgan Mio bolagina Mio filmida ham bosh qahramonlardan biri Yum Yum rolini ijro etgan. Biroq aslida Christian Bale'ning kino olamidagi dastlabki qadami, aniqrog'i, aktyorning ilk roli 1986-yilda ekran yuzini ko'rgan Anastasiya Anna'ning topishmog'i kinokartinasidagi shahzoda Alexey roli sanalarkan, Christian Bale'ga ham uning keyingi faoliyatida ulkan zafarlar tilagan holda roligimizga xotima yasaymiz. Umid qilamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan ma'lumotlar hal oldinda.